обязательно Telegram'da bizden olgan bilet ile taşıyorlar. Eğer de bilet de bizden olmayan bu şeyle akan absürt kımaydı. Şunlara halat oluyor yaptık ki içkerden beraber akalar yetkisi boyu yaptık ki şunun için videoda devam edin. Özbekçe seçerek alıp şunun türü şehir hareketleri yapmasın. İki çiftten çıkarsınlar. Metroda BM olarak gelip Körtürgenler terminal alt tarafına kadar Gürsel'e bol uğradı. Bir kota körsat beramız. Yürüyün. Birinci vixtdan kirish ko'ryapti holatlarni, mana shu holatda kelib, mana shuni ikkinchi etajga qarab ishga kelaveradi. Ha, ikkinchi vixtdan kirganlarda mana shuni uyda akalar kutib olasizlar, ikkita bo'lasizlar. Ular 51 dan 60-chi stoygacha joy, O'zbekiston holatlari tegishli joy, ko'rib turganlarda. Inshaalloh mana Vunukvadan Farg'onali Rishton ayonni akam. Akasi qanchadan bekitadi? Qanchadan deb kuzatib ko'raman. Yuterava kompaniyaniki 71 dan 80-chi stoygacha bugun Buxoro reysi bo'lyapti, ko'rayotgan bo'lsanglar. Ana Farg'onali akalarimiz ham yuqori oshata va kompaniyasi bilet olgan. Xudo xolasa taniysizlar bizni? Taniysiz. Shoshilmaymiz avegasi. Tavsiya qilamiz. Xudosi qonoshat. Sumta va kompaniya Namangan reysi bo'lyapti, ko'rib turganlarda. Bu tarafta Azimut Termizi registratsiyasi bo'lyapti. Amirta Biyad O'zbekiston 28-614 reys. Ko'rib turganlarda qonoshat va kompaniyasi. 778 reys. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Men Qurbonjonov Sanjar, vrach stomatolog. 7 yildan beri faoliyatim olib boraman. Og'iz bo'shlig'ingizda nima muammo bo'ladigan bo'lsa, bizda professional gigiyena, chistkalar, tozalash, plomba, depulpatsiya, nerv udaleniya, tish olish, tish solish, ortopediya, implantatsiya, avtotransplantatsiya desak, nima yo'nalishda muammolaringiz bo'lsa, hammasi bo'yicha abrashatsiz ko'rasiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan har doimda Hayot Bahmedov. Xudo xolasa bugun ko'rib turganlarda aziz vatandoshlarimiz uchun Vunuk aeroportdan chiroyli video qilib beraman. Oldimdagi akam Shahboz aka, assalomu alaykum. Ekranni ko'rasizmi? Assalomu alaykum musofir yurgan yurtdoshlar. Xudo xolasa mana bugun Vunuk aeroportiga keldik ukamiz. Bugungi videomiz homiysa Shishkin les suvlari akam berdi. Xo'p, aka, nima yangiliklar? Nimalar bo'layapti? Bugun nima reyslar bor? Şu haqida bitta gapirsak. Bugun Xudo xolasa Toshkent reyslarimiz bor. Toshkent havoyollari, qanoshlar, Namangan. Azimutda nima bor? Azimutda bilmadim, hozir sirsak bilamiz Xudo xolasa. Azimut ham bor, bugun Yuter bor dushanbega, O'zbekiston yuchadigan reyslar bor. Aka, videoda boshda aytaylik, dokument yo'q ekan, juda ko'p yozyapti. Iltimos, jigarlar aka, men o'zim aeroportda bo'lsam, bepul xizmat. Mana aeroportda mana Telegramimni misol qo'yib qo'ydim, kelyapman deb yozib qo'yaman 1 soat, 2 soat oldin. Agar da misol aeroportda bo'lmay qolsam, Shahboz akam nomeri mana o'zini lichni nomeri Hayotbekdan oldim desanglar, o'zi chiroyli qilib, akam rozi qilsanglar o'zi chiroyli qilib jo'natadi. Obizatni Telegramni bizdan olgan biletinglar tashlanglar. Agarda biletni bizdan olmagan bo'lsanglar, akam absurd qilmaydi. Shunaqa holat bo'lyapti kechkardan baribir akalarga yetkazib qo'yapti ekan. Shuning uchun videoda davomida o'zbekchasi chiroq qilib tushuntirishga harakat qilyapmiz. Xo'p, bugunni chiroyli video qilamiz aka. Xudo xolasa. Ikkigin so'mkasi ko'plar bor-da. Endi qonoqlar taki 550 bo'lib ketdi. Ertaroq bir kun oldim, xudo xolasa bir kun oldim aytib qo'ysanglar, mancha yukimiz bor, 30 kg, 20 kg arzonroq qilib qilib beramiz qo'ldan kelgancha inshaalloh. Xudo xolasa. O'zbekim 20 metr avakasi, Moskva metro Begavay 2-chi qanda metro Shokskiy 3-chi yuqdan chiqasizlar, ishonchli nomer 4 ta ushbu nomerlar orqali bemalol onlayn ham offlayn tarzda biletlar xarid qilsanglar bo'laveradi. Elyor akamga ham haddi shu rahmat, telefonlar tushib turibdi. Aka sovuq bo'lib ketibdi. Rost ketdiga? Ketdi, xudo xolasa. Sovuq aka nimaga? Birinchi vixtdan kirish ko'ryapti holatlarni, mana shu holatda kelib, mana shuni ikkinchi etajga qarab ishga kelaveradi. Aya kutmoqchi bo'layotganlar bo'lsa, O'zbekiston Tojikistondan bo'lsa, o'sha orqa tarafga qarab kutsanglar bo'laveradi. Hamitlar bugun O'zbekiston havolari Toshkent, bugun qo'shimcha Namangan Azimut avia kompaniya, Qonoshat avia kompaniya Toshkent, Samarqand Yuter bor ekan. Ko'rib turganlarda ikkinchi etajda tablosi kirib, ko'rsanglar bo'ladi Yuterniki. Mana shu joyda O'zbekiston havolariniki bu tarafda, ikkinchi vixtdan kirganlarda mana shuni uyda akalar kutib olasizlar, ehtiyot bo'lasizlar. Xudosi Qonoshat avia kompaniyaniki bu tarafda bir qator video qilib ko'rsatib berishga harakat qilaman. O'zbekiston havolari 51 dan 60-chi stoygacha joy, O'zbekiston havolari tegishli joy, ko'rib turganlarda bugun Toshkent 614 reys bo'lyapti, 32 8 bagajli, ko'rib turganlarda xudo xolasa hammasi joyida. Inshaalloh bu yerda 23 ga 5 Toshkent bo'lyapti, ko'rib turganlarda registratsiya holati mana shu holatda o'tib bo'lganingizdan keyin pastga kontrolga to'g'ri kirib ketaverasizlar.
Pasu kontrol doim tushuntirib o'taman 8 dan 17 gacha bu yerdan. Agar 18 dan 31 gacha bo'lsa, oyoqda o'tib ketasizlar. Ko'rib turganlaringizdek, holat hozircha yaxshi ichkarida. U kirishda juda ham vahshiy ona. Uter avia kompaniyaniki 71 dan 80-chi stoygacha bugun Buxoro reysi bo'layapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar, xudo xolasa mana shu registratsiya o'tgandan keyin pasport kontrol mana shu holatda ketasizlar. 18 dan 31 deyilyaptimi? Mana shu holatda zelenoy koridor deb turgan, kirket orasi bu yerda militsiya xodimlari turmaydi. Ko'rib turganlaringiz, Uterdagi shunaqa holat. Mana shunday, nomerini qarab qo'ysa biletingiz shu holatda kirib ketasizlar. Ana Farg'onali akalarimiz ham Yuxona Shatava kompaniyasi bilet olgan. Xudo xolasa tanisizlar-a bizni? Tanish. Shoshilmaymiz avegasi. Tavsiya qilamiz. Xudosi Xona shartda. Biror xizmat yo'qmi? Xizmat bo'lsa aytaveringlar. Ekranda ham, yuzimga ham, chekada ham, shuni aytaverasiz. Bepul. Tanagarlar Xudosi mana shu yerda Xona shart boshlanadi. Amirta Biyad O'zbekiston 28-614-res i ko'pchiligida Xona shart avia kompaniyasi. 778-inchi reys. Xudo xolasa hammasi chotki, xudo xolasa. Tava kompaniya Namangan reysi bo'layapti ko'rib turganlaringizdek. Ee, bu tarafda Azimut Termizga registratsiya bo'layapti. Juda ham bir a'lo darajada. Xudo xolasa, yaxshi. Ushbu avia kompaniyalar ekan arzon bilan tomoshabinlar ekranda nomlar telefon qilasizlar. Hamirta hamilaga xayrli kech. Xudo xolasa videolarim sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa juda ham xursandman. Albatta kanalimizga bitta like bosib, hali ham obuna bo'lmagan siz podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Xudo xolasa sizlarga qo'ldan kelgancha foydali videolar qilib berishga harakat qilamiz. Bugungi akam Davoz aka bilan videolar qildik. Yaxshi bo'ldi. Hamma davolni duo qilib ketishdi. Videoda ko'rganlar bizlarni o'z fikrlaringizni izohlarda qoldirishinglar mumkin. Reklamalar qo'yayotganda podpiska qilib turinglar.